Yullari mana tepasidan setkachasini kiygizdim endi. Ko'ringlar. Qanaqa asal narsa. Вообще go'zal o'zi ham. Narxi вообще endi. Yullarim, mana narsani qaranglar. Ishoninglar, uncha munchasi ko'rmaysizlar shuni, man garantiya beraman. Ko'rmaysizlar, aniq. Mana narsani qaranglar. И masha buni mana shunda o'zini misol to'g'ri u yoq bu yoqqa bitta mana bunaqa tepasini kiygizib праздничный qilib olsalaring ham bo'laverar ekan, ishoninglar. Qana asalligini qaranglar. Bundan o'zimizga ham kilo chiqarishmadiku, lekin xullas asal. Judayam chiroyli narsa. Mana hozir orqasini qilib qo'yibman. Xullas mana bundan o'zini kiygizasiz bo'ladi. И mana bunaqa ustini kiysangiz shunaqa asal narsa gullarim. Xullas rasmlar qilib chiroyli joylayman, sevasizlar. Hozir faqat mana bunaqa каша варенье lar bilan bandman, nimadirlar qilib o'tiribman. Так, bu 110 razmerisi, 110 razmeri где-то bir 4 yoshlarga asal bo'lib turadi, ishoninglar, вообще модный turadi. O'zi sizlarga rasmini tashlayman, eslab qolinglar. Birga bir gullarim, judayam asal narsa. Birga bir. Qayta qayta deyapman. Orqalari замочка li, mana etaklari shunaqa go'zal вообще. Tim qora gullarim, qop qora. Mana модный. Gullarim, buni sizga nima deysizlar endi, mana shunaqa o'zini cho'ntaklari bilan. Mana qaranglar, mana рубашка sini o'zini qaranglar, рубашка sini shimlar bilan ham keyin kiygizsanglar bemalol bo'ladi. Вообще yubka materiallari dahshat ekan, ishoninglar. Mana o'zi tevasi shunaqangi asal turadi, шортик chali mana. Mana shunaqa kombinezoncha. Ammo tevasi ham qalinidan emas, yupqasidan. Gullarim, juda cho'zib yuborganimni ham bilaman, lekin mana boshladik. Keyingi go'zalligimiz mana bu. Mana 90 tushdi Raynoxonga, yuzi sal kattaroq keldi. Mana shunaqa tevasi, bu mana pasti. Shimlarini qaranglar, qanaqa kilotli. И o'zini shunaqa отрез lari bilan. Yupqa qizlar materialga keladigan mana сеточный yupqa materialda. Eng kulminatsion nuqtasi orqalarini qaranglar, qanaqa turadi. Вообще шикарно fason o'zi ham, ishoninglar. Yangi 2025. Buni mana shu расцветка si bor. И keyin mana shunaqa расцветка si bor. Ikkovsi ham bir-biridan go'zal. Ishoninglar, hozir rasmlar va narxlarni tashlab qo'yaman. Gullarim, bunisiga nima deysizlar endi? Qaranglar, просто uyqumni ochadigan tovarlar, ishonasizlarmi? Вообще оригинальный. Bunisi ham и bu ham HB anaqa qattiq qalindan emas tevalari original mana Xitoy. Gullarim, bunda mana qaranglar. Bunda полный S, bunda полный M, bunda полный L. S, M, L. Hozir shuni to'liq olib. S, M, L bemalol. Endi bu oylikdan qizlar, где-то deylik 8, 9, 10 mana shu oylikdan boshlab 1,5 yoshgacha ham tushadi bu. Mana S размерка si shunaqa asalcha, ishoninglar, realini ko'rgansizlarda. Shunaqa yumshoq, приятный цвет lari ham qanaqadir kayfiyatni ochadigan, cho'ntaklariga e'tibor beringlar, qanaqa go'zal. Asal qilib kiydirsanglar bo'ladi. Mana orqalari, mana tugmachalari, tugmalariga особо e'tibor berilgan, qaranglar. Gullarim, keyingi go'zallikni ko'rsatay. Qaranglar, qanaqa asal, нереальный шоковый, вообще vau deydigan futbolочкадан qizlar. E'tibor berib qo'yinglar, fasonlariga qanaqa ishlangan. Резиновый, judayam chiroyli. Yenglarini qaranglar, вообще необычно bo'lib ishlangan. Mana pistonlari ham yopishtirilgan. Bu orqasi однотонный, shunaqa shirincha yubkalar bilan ham, шортик, shim, любой narsa bilan ham bemalol под цвет bo'lib tushib ketadigan futbolочка miz. 110dan boshlab 150 razmergacha. Ozgincha bu маломерка qizlar. Большемер deb yozganim ozgincha большемер bo'ladi. Misol yarim, haligi 3, 3,5, 2, 2,5 bemalol tushaveradigan haligi yoshlarga большемер lar tushadi. Bu ozgincha маломер, ya'ni bu 110 razmeri 3 yoshga emas, 2 yoshga tushadi. Gullarim, undan keyingi go'zallikni qaranglar, qanaqa маечка, ozgincha попа chalarni qizchalarni yopib turadi. Лосина chalar bilan bemalol kiydirsanglar bo'ladi. Shunaqa лямочка li, qaranglar, вообще asal narsaligini. Mana полный HB qizlar. Уже yonishini qaranglar, buni qanaqa asal. Mana hamma yog'i полный HB. Наклейка lar, xudo xohlasa, o'chib ketmaydi. Лосина chalar bilan asal qilib kiydirib qo'yasizlar, ozgina попа larni yopadi. Shunaqa маечка li туника desa ham bo'laveradi bemalol. Mana, gullarim, bundan keyingisi hamma kutayotgan двойка. Bu большемерка ekan, qizlar. Mana, 120 razmeri va 140i bor, xolos. Bunlar nafaqat shu pachkalar kelgani uchun shularni olib keldik, qizlar. Mana, shimlariga e'tibor beringlar, qanaqa модный, вообще zo'r. Zaryadim 3% qolibdi, o'chib qolmasa. И mana shunaqa futbolka. Gullarim, reklama qilayotganda telefon qilmanglar, qolib ketib qoladiyu reklamalarim. Gullarim, qaranglar, keng ko'ylakchamiz, qaranglar, materiallari muzdekkina bo'lgan. Orqalarini фасончик ini qaranglar, qanaqa haqiqiy оригинальный, qizlar. Уже прям model ham уже европейский chiqqan, qizlar, judayam boshqacha. Qaranglar, mazza qilib kiydirasizlar, muzdek, materiallari ham ho'l ho'l tashlab turadi. Bu hozir eng kichik razmerini ochdim. Так, mana, 5 razmerisi, 3 yoshlarga ham tushadi. Shunaqa asal bo'lib turshichalar bilan kiydirib qo'ysanglar, bolajoninglarni badanida mazza qilib turadi. Narxlari вообще шоковый, qizlar. Mana, buni modeli ham boshqacha, Xitoydan keltirganmiz. Mana bunaqa narxda deb olmaymiz, qizlar, mazza qilib sizlarga qulay bo'ladigan narxlarda bo'ladi. Qaranglar orqasini.